4 fevral zo'r, sovg'asang undan ham zo'r, lekin akalaring bo'lsa, ko'zingni qiladi ko'r. Qayerga yashiraman buncha sovg'ani? Akalar, man keldim, xonamda bo'laman, dars qilaman. Akalar, ужин готов. Kichikroq sovg'a bersang o'lasanmi? Qayerga tiqaman buni endi? Yo'q, hammasi bilagini ishirib olgan chalakacho'p. Senga o'xshagan dum-dum. Aka, tushunmadim. Eshik taqilyaptimi? O'tir. Aka, ovqat. Shahlo qani? Bor chaqir. Сию минуту. Принцесса, красотка, Aka, latofatli singlim. Ужин готов. Aka, shuni keyinroq yesam bo'ladimi? Hozir latofatli singlingiz rosa неудобный vaziyatda-da. Как тебе удобно, солнышко мое. Akalarim, singlimizga сейчас неудобно ekan. Bor olib kel. Bor olib kel. Olib kelay. Ey, Aka, nima qilyapsan? Men raqs bilan shug'ullanyapman. Anaqa raqqosa bo'lamanda men. Yemadimi? Spidermanman. Odamlarni qutqaraman. Yedimi? Yedim, yemadim bilmadim, akamga yetib qo'yaman. Aka, singlimiz qanaqadir Spiderman ekan. Spiderman? Hozir boryapman. Ey, Spiderman, nima bo'lyapti? Ha, menmi? Men orqam qichyapti, boyadan beri qashlayapman shuni, aka. Cho'milib yursang bo'lmaydimi, bitliqi? Turishingni qara. Tuya. Men nima qildim, aka? Xo'p. Kim u? Ismi nima? Gapir! Aka, rrr qilmasangiz ham to'g'ri tushunadi. Красотка, скажи, пожалуйста, как его зовут? Men qara, jon singlim. Bu uyda ota o'rnida otaman. Ona o'rnida onaman. Opa o'rnida opa, singil o'rnida singilman. Tushundim. Ertaga qaytarib beraman Bekzodga sovg'alarimni. Urishavermang. Bor, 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 bor. Bor, yig'lama, yig'lama. Jon singlim, hech kim seni urishayotgani yo'q. Ismini eslab qoldingmi? Bekzod. Aka! Aka! T'écoutes la plaque, Paris, ça décoiffe.